Demak, shu mana hozir ovotgan tuproqlarimizni analizga yuboramiz. Mana endi man tushunarliroq qilib yozdim, hammaga tushunarli bo'lsin deb. Bu yerdan mana shu nol qismidan, yer ko'rsa, mana bu qismidan 30 santimetrgacha bo'lgan chuqurlik dagi namuna, mana buni ichiga solamiz va tuproq analiziga yuboramizda. Analiz qilib beradigan laboratoriyaga biza tuproqni mexanik tarkibi, pHi, makro mikro elementlari, ECsi va shunga o'xshagan boshqa qo'shimcha parametrlarni aytib yuboramiz. U yerda xulosa kelgandan keyin biz bu yerga mos payvandtak, mos nav, shlang, agar капельное qilinadigan bo'lsa, mos shlangilar va umumiy bog'i yaqin 5 yilligi bo'ladigan yangi rejasini tuzib beramiz. Shuning uchun shu ishlar qilinyapti. Ko'rsatishimizdan maqsad bu aynan shu jarayonni hamma o'zini bog'ida tuproq analiz qilishi kerak. Bu narsa man aytgan narsalarga juda kerakli bo'ladi va o'zini effektini beradi faqat. Ya'ni bu fermer hasot boshida, masalan, 2 million yoki 5 million xarajat qilishi mumkin. Bu o'zini kelajagi uchun, kelajakda o'sha tuproq holatiga qarab turib qaror qabul qilishi kerak bo'ladi. Ya'ni bilar bilmas kuzda ammofoz solsam bo'ladimi, kaliy solsam bo'ladimi degan ko'rkorona ishlarni oldini oladi va ikkinchi o'rinda, birinchi o'rinda desak ham bo'ladi, bu o'zini xarajatlarini qoplab beradi. Ya'ni bilib bilmasdan har xarajat qilavermaymiz. Qo'limizda aniq yo'l xaritasi, aniq analiz bo'lgandan keyin, tabiiy, bilasizlar, hech qanaqa adashish bo'lmaydi. Xudo xohlasa, bog' kuzatib turasizlar, дальше bog' holatini ko'rsatamiz. Mana ko'rsatgan mana bu nok daraxtimiz 50 yoshli nok daraxt, yarim asrlik nok daraxtlar olib turibmiz. Endi ayrim sabablarga ko'ra o'smagan. Bu yerda kompleksli ish qilamiz biza, noldan hamma narsani qilib, xudo xohlasa, bog'ni nasib qilsa hosildorligini oshirib, kerak bo'lsa yordam qilamiz foydaga chiqishga. Sog' bo'lasizlar. O'chiray. Ha, o'chiravering, bo'ldi, baraka toping. Birinchi namuna 60lik ololmadik.